Akalar, narxini aytaymi? Kalalar qarang, chiroyli, 16 million kami bor. 16 million kami bor, o'ta chiroyli xo'nachi. Buni qancha dedik? 18 million kami bor. Xo'p, buni qancha dedik? 21,5. 21,5 million kami bor. Bo'g'oz 2 oylik. Bu qancha? 20 million 500 ming kam. 20 million 500 ming kami bor. Aytilgan narxlar muhim emas. Bu qancha Nizomda aka? 19 million 38 million. 19 million, bunisi 19 million 12 yarim. Ikkovi 38 million. Ha. Buchi bu mana yo'g'oni. Bu ikkalasi 35 million kam. 17,5 milliondan kami bor, ha? 17,5 milliondan kami bor. Buchi bu Bo'lishgan 15 million kam. 15 million kami bor. Bunisi 14,5 million kami bor. Yana bola, yonida bola, qonida bola bu sigirimiz 6 litr, 5 litr sutga 4 oylik bo'g'oz, bolasi xo'najin. To'rtinchisiga bo'g'oz 28 million 500 ming kami bor. Savdolashib olaverasizlar. Akalar, aytilgan narxlar muhim emas. Sizga mana shu xo'najin yoqdimi yoki bu yoqdimi? Qaysi bir yoqsa ham O'zbekistonda qaysi hududdan bo'lsangiz ham shunday telefon qiling, Samarqandga to'g'ri bесплатно olib borib beradi. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Samarqandgacha Telefon raqami 50 881 Ha ha. 81 15. Baraka toping.